Assalomu alaykum aziz Zarnigor Alfiyam kanalim obunachilari va kuzatuvchilari. Bugun biz bu video orqali Alfiyam kompaniyasi 2021-yildagi yangi 16-katalogidan urgan judayam katta semeyniy, ya'ni oilaviy zakazimizni qabul qilib oldik va biz bu video orqali ya'ni 500 ballik oilamizda 5 kishi nomidan zakaz urganmiz. 5 kishi, 5 ham eklat do'xisini olish imkoniyatiga ega bo'lish uchun 500 ballik zakaz urganmiz. Va bu yerda siz o'sha oilaviy, ya'ni hammamiz uchun urilgan zakazlar bilan tanishasizlar va bu yerda 16-katalogimizda va onlayn zakazlarda kelgan mahsulotlar va ularning narxlari va o'zlari bilan tanishish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Eng zo'r nima deydi, zakaz desam yolg'on bo'lmaydi, chunki bunaqa zakaz avvalam bo'lgan-u, lekin videolari bo'lmagan. Bunaqa kuzatib bor ekan bo'lsanglar, anchadan beri kanallarimni bunaqa ko'p assortimentli videoyim juda ham kam, ayniqsa bitta zakazning o'zida. Bu safar xudoga shukr 16-katalogimiz ozgina qimmatroq chiqqan edi, lekin kompaniyamiz nima deydi, o'zini biznes hamkorlarini hech qachon norozi qilmaydi va nima deydi, 16-katalogimiz atigi 2 hafta davom etyapti. Bundan tashqari nima deydi, kompaniyamiz o'z biznes hamkorlarini xursand qilish, rozi qilish va ularni sovg'alar bilan rag'batlantirishni juda ham yaxshi ko'radi. Shu sababli bizda kompaniyamiz 2 haftalik 16-katalogimizda katalogimizni boshlangandan so'ng 4 kun ichida 100 ballik, kamida 100 ballik zakaz urib to'lov qilsangiz, siz mutlaqo nima deydi, yo'l kira to'lamasdan zakazlaringizni olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Shu sababli biz ham bu imkoniyatdan foydalanish maqsadida katalogni boshida oilaviy hammamiz 100 ball uchun eklat do'xisi qo'yilgan, eklat ferme weekend do'xisi va biz mana shu eklat ferme weekend do'xisini olish maqsadida 16-katalogimiz ozgina mahsulotlar qimmat chiqishiga qaramasdan 500 ballik zakazni, 5 ta shak sovg'ani, 5 ta eklat do'xisini 500 ball evaziga va bundan tashqari 500 ballik zakazimizni mutlaqo tekinga dastavkasiga pul to'lamagan holatda qabul qilib oldik. Va biz bunda nimalar zakaz qildik, bir chekkadan tanishtirib o'taman. Bu yerda bizda mana bu 2 ta Moloko Myod seriyasidan geldilar dushasi va shampuni, bu bizi 5 kishi zakazimiz bo'lsa, 2 tasini ikkinchi shak sovg'asi, ya'ni 2 kishi yangi a'zo bo'lganlar oilamizdan ikkinchi shak uchun 2 kishi Moloko Myod seriyasini shampuni va geldilar dushasini oldi. Bu yerda esa Discover geldilar dushamiz, yangicha geldilar dushamiz onlayn zakazlarimizda 25.900 so'mdan keldi va biz bundan bittagina uribmiz. Va bu yerda yana o'sha oilamizda 5 kishining zakazi bo'lsa, 2 kishiniki ikkinchi shak sovg'asi, mana bu ko'rib turgan Moloko Myod seriyasi mahsulotlari, 3 kishiniki esa 3-shak mahsulotlari bo'lib, mana bu Vamez Collection seriyasini yangi Mimoza do'xisidan 3-shagimiz uchun 3 ta 3 kishilik olganmiz. Bundan tashqari bomba do'xi, juda ham yangi, sveji, hali hech kim ishlatib ko'rmagan va parfumerniy do'xiyimiz eng zo'riga loyiqman degan ayol va erkaklar uchun kompaniyamizdan 508.900 so'mga yangi mana bu ko'rib turgan Signature do'xiyimiz ayollar uchun, Signature for Hair do'xiyimiz ayollar uchun, Signature for Him, ya'ni erkaklar uchun do'xisini ham xarid qildik. Endi biz buni qanday xarid qilganimizni sizlarga tushuntiraman. Bu atirlarimiz katalogimizda 508.900 so'mdan kelgan va siz 508.900 so'mdan xarid qilsangiz, yoniga erkaklar uchun Novage Men seriyasidan mana bu ko'rib turgan pena, gel, soqol olish uchun gelni olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Agar erkaklar do'xisini xarid qilsangiz, agar ayollar do'xisini xarid qilsangiz, mana bu Jardani
gold ayollar tushini, kiprik uchun tushini olish imkoniyatiga ega bo'lar edingiz. Bu katalogdagi ko'rsatkich, lekin katalogimiz boshlangandan so'ng onlayn zakazlarimizda kompaniyamiz bizga shunday imkoniyat berdiki, biz agar ham signature seriyasini, yangi do'xisini ayollar uchun ham erkaklar uchun xarid qilsak, biz ham o'sha ikkita xarid qilganimiz uchun ayollar va erkaklar uchun qo'yilgan Jardin Gold tushi va Novage seriyasini soqol olish uchun gelini sovg'aga olyapmiz. Bundan tashqari biz bu atirlarni atiga 400 ming so'mdan olish imkoniyatiga ega bo'lyapmiz. Ya'ni katalogda 508.900 so'm, lekin biz ichki narxini aytmayman. Xullas, onlaynda bizda o'sha nima deydi? Tashqi narxi xullas 400 ming so'mga o'rtacha to'g'ri kelyapti va biz har bir atirni 400 mingdan olib, yana bu yoniga ayollar uchun Jardin tushi va Novage soqol olish gelini sovg'aga oldik. Bunaqa imkoniyat doimo bo'lmaydi, lekin bu qimmatbaho do'xi ham yangi bo'lgani uchun darrov xaridor chiqishi ham endi bilmadim. O'ylab ko'rish kerak, chunki men 16-katalogni hali klientlarga ko'rsatib ulgurmasdan zakaz urib yubordim. Shu sababli bittagina urib ko'rdim, lekin o'zimga juda ham hidi yoqdi. Va bundan tashqari bizda erkaklar uchun Men's Collection seriyasidan Darkwood deb nomlangan juda ham xushbo'y, aytib o'tganimdek ancha-muncha qimmat do'xilardan stoyki Men's Collection va Women's Collection seriyasi do'xilari va bu do'xidan 106.900 so'm kelgan katalogimizda bittagina xarid qildik. Bundan tashqari yana katalogimizda Glacier Air va Glacier do'xilarimiz skidkada men seriyasini sharikli dezodoranti, ya'ni erkaklar uchun North for Men erkaklar sharikli dezodorantini nabor holatda juda ham zo'r narxda olish imkoniyatiga ega bo'ldik. Mana 4 ta xarid qilganmiz. 2 ta Glacier Air, ya'ni oq ko'rinishidan va 2 ta Glacier do'xisi, ya'ni bu ko'k idishdagi do'xisi. Mana bu men seriyasini sharikli dezodoranti bilan birgalikda nabor holatda 178.900 so'mga olish imkoniyatiga ega bo'ldik. Bundan tashqari bu yerda Soft Care seriyasini защитный, ya'ni himoyalovchi qo'l kremi. To'g'risi bu kremdan juda ham ko'p urishim kerak edi, lekin kremimiz tugab qoldi. Skladda nimagadir pitательныйsi, ya'ni oziqlantiruvchisi hozircha bor, lekin защитный, ya'ni himoyalovchisi qolmadi. Shaxsan o'zim 4 ta zakazim bor edi. Uncha ahamiyat bermabman, 3 tagina urilib qoldi. Va bu yerda bundan tashqari mana ko'rib turganinglardek 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta eklar do'xisi 500 ballik zakaz olganimiz uchun har bir 100 ballik zakazimizga bittadan eklar femme do'xisini sovg'aga olish imkoniyatiga ega bo'ldik. Va bu yerda yana zakazimizda bizda onlayn zakazlarda keldi. Jasmine Sensual do'ximiz juda ham super skidkada 89.900 so'mdan olish imkoniyatiga ega bo'ldik. Men's Collection va Men's Collection seriyasidan bu do'ximiz ham va bu do'ximiz ham va Men's Collection seriyasidan Delicates Cherry Blossom do'xisi. Bu do'ximiz 15-katalogimizda 110 ming so'mdan 107.900 so'mdan agar ikkita xarid qilsak shunday narxda kelgan edi, lekin bu katalogimizda bitta olamizmi, 10 ta olamizmi farqi yo'q, 110.900 so'mdan kelgan va biz ikkita xarid qildik, chunki bu do'ximiz ham juda ham nima deydi, hamyonbop, ham juda ham klientlar talab katta bo'lgan do'xi. Bu yerda esa o'zi yosh ayollar, yosh qizlar uchun mos do'xi, chunki qish fasliga mos do'xi. Nimagaki bu do'ximiz ozgina o'tkirroq, lekin juda ham stoyki do'xi. Aytib o'tganimdek, o'tkirroq, hid xohlovchi ayol qizlar uchun mos keladi. Juda ham chiroyli, pushti rangli atir. Bu yerda esa Lucia do'ximiz
78 ming so'mmikin, 176 ming so'm keldimikin. Juda ham charchaganimdan ba'zilarining narxlari esimdan chiqib qolyapti. Lucia do'qiyimiz ayollarning eng sevimli Oriflame kompaniyasining brend do'qiysi. Ikkita xarid qilganmiz va narxi 178.900 so'm bo'lishi kerak. Bundan tashqari Miss Jardani do'qiyimiz ayollar uchun Jardani seriyasidan nabor holatida kelgan, ya'ni biz Miss Jardani do'qiysini mana bu paketchasi bilan hamda hozir bu yerda mana podarishniy paketchasi bor. Juda ham chiroyli ko'rinishda va biz Miss Jardani do'qiysini naborini xarid qilganmiz. Ya'ni bu yerda bizda Miss Jardani do'qiysi, mana bu juda ham chiroyli bo'lgan Miss Jardani podarishniy paketimiz bor. Bundan tashqari azizlar, ming bor uzr so'rayman. Miss Jardani losyonimiz qolib ketibdi uyda, chunki korobkada qolib ketibdi. Ahamiyat bermay qolibman. Video olishga shoshilib, chunki hozir video olayotgan joyim pechga yoqilmagan, ozgina sovuqroq, shu sababli korobkamizda mana bu narsamiz Miss Jardani do'qiyimiz losyoni qolib ketibdi. Shu sababli hozir videoyim o'rtasida topolmay qoldim. Miss Jardani do'qiyimiz, Miss Jardani ayollar uchun badan losyoni va Miss Jardani Gold seriyasini podarishniy paketini biz 275.900 so'mga olish imkoniyatiga ega bo'ldik. Bu yerda esa yana onlayn zakazlarimizda Skin Sensational seriyasidan juda ham zo'r parfumerniy sprey, juda ham xushbo'y sprey. Oriflame'ga a'zo bo'lganimdan beri bu narsani juda ham ko'p so'rashadi, lekin hech qachon sotmaganman. Ochig'ini aytaman, lekin juda ham ko'p so'rashadi. Bu sprey duxuy emas, sprey, lekin duxuyning narxidan kerak bo'lsa qimmatroq sprey. Shu sababli hech qachon zakaz urmagan edim. 16-katalogimizda onlayn zakazlarimizda super narxda, ya'ni 49.900 so'mdanmikin super narxda chiqib qolgan ekan. Shoshib pishib ikkita zakaz urib qo'ydim. Bu yerda esa yana Zevan seriyasidan metallitskiy juda ham zo'r 5 tasi bitta funksiya bajaruvchi ultra kremoviy pomadamizni aynan mana shu rangidan zakazimiz bor edi. Men pomadani faqat zakaz bo'lsa uraman, chunki pomada turib qoladigan narsa emas. Nima deydi? Zakaz bo'lmasa urmayman, chunki ranglarini ko'rib o'zlari zakaz qilsa urganim boshqa narsa. Bu yerda esa mana bu ko'rib turganingizdek Jardani Gold seriyasini antivozrashniy tonalniy kremi 10 SPF bor va juda ham zo'r tonalniy krem. Aynan bu tonalniy kremimiz 170 ming so'm kelgan vaqtlarida ham bemalol sotilgan tonalniy krem hisoblanadi. Shaxsan o'zim 8 tami 10 ta sotdim 170 ming kelgan paytida, chunki u paytda yangi novinka payti edi va antivozrashniy bo'lganligi sababli juda ham ko'p tonalniy kremlarimiz tirish tushirib yuborish xavfi bor va shu sababli tirish tushmasligi uchun Jardani Gold seriyasini spetsialna antivozrashniy, ya'ni keksayishga qarshi o'zbekchasiga. Chunki katalogda bizda ko'proq ruscha yozilgani uchun ruschani ko'proq o'qiyman. Shu sababli ruscha gapirib oryapman. Antivozrashniy, ya'ni keksayishga qarshi tonalniy kremimizdan ikkita urganmiz. Eng oppog'idan bitta to'qrog'i. Va bu yerda o'sha Jardani Gold, o'sha atir olganimiz uchun sovg'amiz, tushimiz. Mana bu chiroyli tush. Yangi signature ayollar atirini olganimiz uchun sovg'aga oldik va bu yerda erkaklar uchun soqol olish gelini signature yangi erkaklar do'qisini olganimiz uchun atiga 100 so'mga sovg'aga oldik. Bundan tashqari zakazimizda yana Shved spa salon mahsulotlari, massajli skrab sovunimiz, ham skrab ham sovun juda ham zo'r, juda ham chiroyli, juda ham bagati, juda ham sifatli bo'lgan sovunimiz va bu sovunimiz ikkita olganga 24.900 so'mdan keldi. Bu sovunimiz juda ham zo'r, juda ham klientlar talabi katta sovun. Ikkita olganimiz uchun 24.900 so'mdan oldik. Agar bitta olganimizda 33 ming so'mga olgan bo'lardik.
Bundan tashqari yana katalogimizni oxirgi varaqlarida onalar orzusi deb nomlangan to'plam, ya'ni bolajonlar uchun panja shaklidagi mana bu 5 ta sovunimiz bolajonlar uchun va onajonlar uchun esa juda ham sumkaga olib yurishga qulay bo'lgan, juda ham zo'r, effekti juda ham yaxshi nima deydi, qo'l kremimiz 5 ta nima deydi, nabor zakaz qilganmiz. Bular nabor holatda kelgan. 24.900 so'mga bitta qo'l krem, bitta sovun. 5 ta sovun, 5 ta qo'l krem olganmiz. Ya'ni 5 ta nabor olganmiz. Bundan tashqari bizda yana naborimiz bor. Bu mana bunday chiroyli ko'rinishda. To'g'risini aytsam, bundan men avval ahamiyat bermagan ekanman. Ko'rganman katalogda, lekin живой variantini ko'rsam ham ahamiyat bermagan ekanman. Ofisda ko'rgan edim. Juda ham kichkina ekan. Ochig'ini aytsam, mana bu yerda mana 3 ta qo'l krem. Videoda sizlarga qanaqa ko'rinyapti bilmayman, lekin ko'rinishi mana juda ham kichkina korobkada ekan. Men buni podarishni kattaroq deb o'ylagan edim va shu yangi yilga sovg'a qilishga bitta qo'l krem yoki bitta arzimagan narsa bergandan ko'ra 3 ta qo'l krem nabor ekan degan maqsadda 2 ta urganman. Mana bunisini ichida bor. Bunisini bo'shatib, ochiq holatini sizlarga qo'ydim. Uchalasi 3 xil funksiya bajaruvchi qo'l kremlarimiz, oziqlantiruvchi, namlantiruvchi va himoya qiluvchi qo'l kremlar. Va bu qo'l kremimizni biz 33.900 so'mdan, ya'ni 34.000 so'mdan olish imkoniyatiga ega bo'ldik. Bundan tashqari bizda yana onlayn zakazlarimizda, ya'ni bu mahsulotlarimiz katalogimizda yo'q, faqat onlaynda chiqqan va biz bu mahsulotlardan ham 6 ta zakaz berganmiz. Ya'ni Elvi ayollar duxisini, Sharkivi dezodoranti hamda Signature erkaklar duxisini, Sharkivi dezodorantini 24.900 so'mdan olish imkoniyatiga ega bo'ldik. Va nihoyat azizlar, 16-katalogimizdagi oilaviy katta zakazimiz bilan tanishtirib bo'ldim va albatta bu zakazimiz juda ham ko'nglimdagidek zakaz bo'ldi, chunki hech qachon bunchalik ko'p zakazni birdaniga olganman. Bitta katalogda даже 1000 balgacha zakaz olganman, lekin har hafta 200, 300, 200, 300, 100 ballik zakaz urardim. Lekin bu safar optim oilaviy yo'lkada tekin bo'lgan paytda kompaniyani imkoniyatidan foydalanish maqsadida shu 5 ta 500 ballik zakazimizni dastavkasiga 1 so'm to'lamasdan olish imkoniyatiga ega bo'ldik. Bundan tashqari Eclat Femme Weekend ayollar duxisi 100 ball uchun, mana bu duximiz 100 ball uchun 100 ballik zakaz olganimiz uchun 25.000 so'mga 97% skidkada olish imkoniyati bo'lganligi uchun bu duximiz o'tgan safar 1-2 katalog oldin ham 100 ball uchun qo'yilgan edi va Eclat duximiz tugab qolgandan so'ng, juda ham tez tugab qolgan va Eclat duximiz tugab qolgandan so'ng kompaniya Love Potion ayollar duxisini qora korobkadagi yangi variantini 100 ball uchun sovg'aga qo'ygan. Shu sababli men bu safar Eclat duxisi yana tugab qolishdan cho'chiganim uchun katalogni boshida oilamizni polniy har bitta a'zosi uchun alohida 100 balldan, ya'ni mana shu ko'rib turgan 500 ballik zakazlarni urib, уже mana qabul qildim. Xudo xohlasa, ertaga mahsulotlarni o'z egalariga yetkazishni boshlaymiz. Agar bu mahsulotlardan birortasi sizlarga ham kerak bo'lsa, opisaniyada Telegram lichkamni qoldiraman va bemalol siz ham murojaat qilib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bundan tashqari siz ham xuddi shu bizdek Oriflame kompaniyasiga a'zo bo'lib, xuddi biz olayotgan sovg'alarni olishni xohlasangiz, albatta bizga murojaat qiling. Oriflame'ga a'zo bo'lish mutlaqo bepul va biz sizga qanday qilib shu sovg'alarni hammasini xuddi bizdek olishingiz mumkinligini o'rgatamiz, yordam beramiz. Xullas, siz ham xuddi bizdek kompaniyani imkoniyatlaridan foydalanasizlar. Bundan tashqari yodimdan chiqib qolibdi, sumkamni ham olganman.
buni ochib qo'yishim kerak edi. Hozir o'ngini ham ko'rsataman. Mana bu Oriflame eksklyuziv sumkasi, ya'ni 15-katalogda 3 ta rekrut qilganim uchun, ya'ni men mana bu mahsulotlar, общий ko'p qo'yganman. Bu mahsulotlarimiz 15-katalogimizda 3 ta rekrut qilib, 3 ta rekrutimizni urgan zakasi va shu zakaslarni urganimiz uchun kompaniya bizga Oriflame eksklyuziv sumkasini sovg'aga berdi. Bularni tayyor qilib olganim sababi video olish osonroq bo'lsin deb yonma-yon qo'yib olgandim va biz keyingi videoda sumkamizni ham qisqaroq video qilib chiqarib beramiz. Azizlar, shu bilan videomiz nihoyasiga yetdi va albatta videomiz sizlarga ma'qul bo'ldi degan umiddaman. Va bundan tashqari hozirda kanalimizda konkurs bo'lyapti. Konkursdan hali juda ham ko'pchilikning xabari yo'q. Shu videoni oxirigacha ko'rgan insonlarning albatta xabari bo'ladi. Hozirda konkursimizda 4 kishi ishtirok etyapti. Ya'ni konkursimiz qanaqa bo'lyapti? Sumkani videosini chiqarayotganda ko'rsatib beraman, aytib beraman, chunki hozir agar aytadigan bo'lsam, videomiz juda ham cho'zilib ketyapti. Keyingi videomiz xudo xolasa sumkamizni videosi chiqadi. Sumkamizni ko'rinishini ko'rsatib beraman va o'sha videoda konkursimizga qo'yilgan sovg'alar hamda konkursimiz shartlari bilan yana bir marta tanishtirib o'taman va yana hozirda ham konkursda ishtirok etish xohishi paydo bo'lgan ishtirokchilar bo'lsa, albatta opisaniyada, bu videoni opisaniyasida ham, sumkani opisaniyasida ham, videosini opisaniyasida ham Telegram lichkamni qoldiraman. Murojaat qilishsa, konkursda bemalol ishtirok etib, o'sha konkursga qo'yilgan duxiylardan birini egasi bo'lishi mumkin bo'ladi. Va albatta buning uchun siz bundan keyingi videolarni kuzatib boring va albatta siz ham boshqa obunachilar singari konkursimizda ishtirok etib, o'sha duxiyimizni yutib olishingiz mumkin bo'ladi. Sharti juda ham oson. Albatta keyingi videoni ko'rsangiz, sharti bilan tanishib olasiz. Azizlar, e'tiboringiz uchun rahmat. Video uchun bitta laykni ayamaysizlar degan umiddaman.